bismillahi rohmanir rohim ibnhmaullohning soydul xotir kitoblaridan gan darsimiz davom etyapti bugun sanamiz o'n beshinchi yanvar ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda to'xtagan mavzuyimiz yuzinchi faslga yetgan innal bil mi jazo pistirmada ekanligi haqida nima degani bu ya'ni jazo qopqon insonga ko'rmagan joyida ilakishadi jazo oyoq tagida masalan qopqon bo'lsa odam sezmay o'ziga o'zi mahliyo bo'lib ketaveradi birdamas birda shunday ilinadiku ollohni jazosi ham yani gunohlarga beradigan uqubati ham xuddi shunday odam gunoh qiladida shu ertaga kelsa kerak balo deb o'ylaydida de, ertaga kelmasa ha bo'ldi demak olloh kechirib yuboribdi deb o'ylaydi holbuki u pistirmada bo'ladi bir kunemas bir kun odam unga ilinadi ya'ni hech undan qochib bo'lmaydi men ko'p eshitaman deydilar katta katta odamlar katta mansabdorlar aroqlar ichgan fosiqliklar qilgan zulm qilgan qancha ishlarni qilishadi hatto hududlarni vojib qiladigan darajada gunohlar qiladi ya'ni zino o'g'irlik o'g'irlik demasak ham masalan yuqoridagidek aroq ichgan keyin men o'tirib fikr qildim deydilar qachon bunga o'xshagan odamlarga had vojib bo'ladi ya'ni nimaga bularni ollohni jazosi bilan jazolanmaydi ho'p aytaylik ular qo'lga tushsa ham o'sha gunohlar bilan kim ularga qoim qila oladi bu hududlarni ya'ni va keyin buni o'zi odatda bo'lishini juda uzoq uz sanadim ya'ni hech odamlar baribir bu zolimlarga ollohni hududini qoim qilolmaydi deb uzoq sanadim chunki ular ehtirom maqomida mansabi uchun ya'ni qancha haromxo'rlar yeb yuradi hech kim indolmaydida ularga hamma ularni endi qo'rqqandan hurmat qiladi keyin ana u ularni ustiga vojib bo'layotgan shu hududlar ya'ni jazolar bekor bo'lib kelayotganligini o'yladim hattoki keyin oxiri ularni ko'rdimki ular qanday qulatilgan va bir necha martalab olloh tomonidan jazoga tutilingan va ularni boshidan ajoyib g'aroyib kunlar o'tganligini ko'rdim bu ularni zulmiga muqobildir odamlarni molini olganligiga va ulardan o'sha hududlar bir necha barobar qilib chiqarib yuborilganligini ko'rdim uzoq vaqt habs qilinib yoki uzoq vaqt kishanda qolganligi va uzoq vaqt xorligi bilan yana aytmoqchilarki masalan o'zimizni mana tarixni qarang o'tgan prezidentni ahvolini va o'shani masalan bolalarini ahvolini shuncha yillab odamlarga zulm qilib kelishgan o'ylaysizki e, bulardan endi olloh o'zi bir jazo bermasa birov o'chini ololmaydi deb o'ylaysizda qarangki deyaptilar de shunday olloh jazo beradi gohida haliginga qoyim qilinish kerak bo'lgan xatdan o'n barobar jazo beradi masalan o'g'irlik qilsa nima qilinadi shularni shar'iy olib kelib qo'li kesilinadi bo'ldi ketdi edi shu bilan endi hozirgi bularni xorligini qarang mana necha yildan <imitation> beri qamoqda xorzor bo'lib yotishibdi masalan yoki zino qilsa ham olib kelib jaldorlari masalan <imitation> qo'yib yuboriardi shuning uchun <imitation> ham odamlar shariatni qiyin deb o'ylaydi agar shar'iy jazoni <imitation> berishmasa qadariy jazo undan qiyin shuni bilish kerak hozir insonlarga savol nima uchun hozir baxtsizlik ko'payib ketdi yani kimga qarasak xor bo'lgan kasal bo'lgan va halokatga uchragan palokatga uchragan sabab shar'iy hadlar qoim qilinmaganligi shar'iy hadlar odamlardan o'sha qadariy baloni yengillatish uchun joriy qilingan odamlar o'g'irlik qilyapti zino qilyapti aroq ichyapti qancha haromxo'rlikni qilyapti agar shar'iy jazolar ana shularga berilsa olloh keyin unaqangi qadariy balolar bilan balolamaydi bandasini bitta jinoyatiga ikkita jazo bilan jazolamaydi olloh odamlar o'zlaricha shariatni og'ir deydida shariatni yani qoim qilmaydi deyapti de qarabsan ikki barobar uch barobar bo'lib bar bar qadardan bar, keyin baloni yeydi xor bo'ladi uzoq yillik qamoqda qoladi hozir masalan odam o'ldirish jazosiga aytaylik umrbod qamoq bor yoki yigirma yil qamoq yoki o'g'irlikka ham xuddi shunday birovni zo'rlab qo'ysa ham aytaylik shunday ha endi bu odam hozir o'n yil yigirma yil qiynalishini qarangda shariat bo'lsa nima qilinadi olib kelib o'g'ri bo'lsa qo'li kesilinadi besh daqiqada ish bitadi o'g'ri yoki zinokor bo'lsa darrov urilinadi besh daqiqada ish bitadi odamlar o'zlari chiqarib olgan qonun bilan shariatdagi haligi balodanda battar ya'ni shariatdagi hududlardanda battar balolarni chiqarib olishgan xorlik uzun uzun zamonlar qamoq ana shunaqa narsalarni chiqarib uolishgan ba'zilari hamma shiddatlarni boshidan o'tkazib keyin oxiri o'lganlari ham bor masalan qazofiyni qarang xor bo'lib quvlanib quvlanib misrda oxiri nimada liviyada quvurni ichidan top chiqib kalamushga o'xshab o'ldirildi toshbonoa qilib o'ldirdi odamlar shuncha yil podshohlikdan keyin xorlik bilan yakun topilnyapti shunda bildimki hech narsa e'tiborsiz qolmaydi yani ekan ollohda ogoh bo'lish kerak ogoh bo'lish kerak uqubat pistirmadi ekan agar endi sizga savol o'sha kalamushga o'xshab o'tirilgan o'ldirilgan qazofiy o'ttiz yil avval ana yani shunaqa kun boshiga tushishini bilganda qo'rqardi bundan to'g'rimi ha inson demak shu gunoh qilaversa qilaversa olloh o'ttiz yillab ellik yillab kerak bo'lsa qo'yib beradi oxiri chunki qopqon tayyor o'shanga qarab ketyapti u oxiri o'sha qopqonga ya'ni uqubatga tushadi lekin odamlar bundan ibrat olmaydi xuddiki unga qo'yilgan qopqon menga bo'lsa qo'yilmadi deb o'ylaydi xullas bu bobdan fasldan maqsad mana inson gunohiga ke jazo kelavermasa o'zicha o'tib ketdi deb o'ylamasligi kerak ehtimol bir necha yillardan keyin unga pistirmaga qo'yilingan jazo ishga tushadi bir yuz birinchi fasl oqil odam o'ziga manfaatli bo'lgan narsaga tirishishligi lozimdir ya'ni o'ziga kerakli narsaga odam harakat qilishi kerak qarab o'tiravermaydi bo'lgani bo'ladi deb tirishish kerak unga bor kuchi bilan ya'ni mehnat qilish kerak va bu aql va shariat shuni taqozo qiladi jumladan masalan odam o'zini molini hif qilishga ya'ni pulni asrash kerak va pulni ko'paytirishga harakat qilish kerak uni ziyodasiga rag'bat qilish kerak o'ziga kerakda bu pul dunyoda chunki insonni boqiyligiga sabab bu pul shuning uchun ham pulni isrof qilishdan qaytarilgan alloh taolo oyatda mol dunyolaringni ahmoqlarga tutqizib qo'ymanglar ya'ni ularni qo'liga bermanglar zoya qiladi degan va bu insonni boqiyligining sababi degan masalan mol dunyo haqida olloh keyingi dedi bu hayotni qoimligining sababi qilib bergan olloh va yana alloh azia aytganqo'lingni to'liq ochib yuborma ya'ni hamma yoqqa sochma pulingni degani bu qo'lingni ochib yuborma degani sahovatdan kinoydeb o'zimiz tilda masalan qo'l ochiqlik deyiladiyu sahiylikda oyatda ana shu nazarda tutilyapti hamma narsangni berib yuborma va yana alloh taolo aytgana sochuvchi bo'lma sochma degan ya'ni mol dunyoni yana boshqa bir oyatda aytadi ular ya'ni allohni bandalari mol dunyosini nafaqa qilsa isrof ham qilmaydi va qattiqqo'llik ham qilmaydi uni o'rtasida bir to'g'ri yo'lda bo'ladilar degan xullas bu gaplardan maqsadlari muallifni inson o'ziga kerak narsani saqlash kerak mana va o'shanda keyin tirishib o'stirishga harakat qilishligi kerak molning fazilatlaridan yana biri olloh taolo bu haqida aytadi kim ollohga ki qarzi hasana beradi deydi demak bu mol ollohni huzuriga ko'chirsak bo'ladigan narsa va yana olloh aytadi olloh yo'lida infoq qilinglar deydi ham xuddi de, shunday olloh yo'lida demak xizmat qilsa bo'lar ekan pul bilan mana va yana alloh taolo aytadi ular mollarini nafaqa qiladilar deydi Demek bu ham mana yaxshilikka ishlatsa bo'ladi mol dunyoni yoki mana fathdan avval infoq qilganlar bilan keyin infoq qilganlar barobar bo'lmaydi deydi demak o'rnida de infoq qilib katta bir natijalarga erishsa bo'lar ekan xullas molni Alloh ne'mat degan uni zakotini berish bo'lsa uni tozalash Alloh taolay aytadi min amolihim tutahhiruhum tuzakkihim biha." odamlarni mollaridan sadoqotlar ya'ni zakotlarni oling ularni tozalaysiz bu bilan va poklaysiz nimadan poklaydi inson ma'lumki pul topganda hech kim aytolmaydi men yuz foiz top toza halol pul topyapman olmaysiz hech qachon albatta topgan pulingizga shubhalar gohida kerak bo'lsa haromlar aralashadi zakot ana shuni tozalaydi ana shu insonni gunohlarini kafforat bo'lib tozalaydi va yana rasululloh alayhi vasallam aytganlar <Ni'ma> solih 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 kishiga solih mol bo'lsa ya'ni halol mol bo'lsa qanday ham yaxshi demak bu kerak insonga vayana ke. aytganlar masalanbkr ma abu bakrning molidek biror mol menga manfaat bermadi deganlar demak o'rnida kerak bo'lsa mol bilan mana payg'ambarni xizmatini qilsa bo'lar ekan abubakr roziyallohu anhu shunday qilib qoldilar mana abubakr roziyallohu anhu tirikliklarida rasululloh alayhi vaalam abakar roziyallohu anhu tijoratga chiqardilar rasululloh salll alayhi asallamni tashlab ketardilar rasululloh lekin bundan qaytarmasdilar ya'ni aytmoqchilarki rasululloh salllayhi vaallam hayotlilarida ham ababakr roziyalohu ahu tijorat qiladilar hech qachon rsullh alayhi valam meni oldimda o'rtada nima bor senga tijorat qild demaganlar ya'ni aytdikku hattoki rasululloh vafot etganlarida ham abakr roziyalloh anhu ra yonida bo'lmaganlar va umar ibn xottob roziyallohu anhu aytgan ekanlar men shu ikki tog'ni o'rtasida kezib yurib o'lishim yuzimni iffatini saqlab o'lishim menga olloh yo'lida g'azot qilib o'lishimdan suyukli degan ekanlar ya'ni avvalgi zamonlarda shu tog'larni orasida kezib tijorat qilinganda vodiylardan vodiylarga vadiler o'tib yuzimni iffatini saqlashim uchun deganlaridan maqsad ya'ni birovga borib shu şu, yuzim shuvit bo'lib pul beringlar deb yordam so'raganimdan ko'ra tog'ma tog' yurib tijorat qilib o'lishim demoqchilar olloh yo'lida g'azotda o'lishimdan suyuklik shu darajada rizq topishlikni kerakli narsa deyaptilar va boshqa sahobalar ham ko'p tijorat qilganlar bo'lgan masalan tobinlar mashhur tobeinlardan saidin musayyab tijoratchi bo'lgan u kishi o'lganda ortidan katta mol dunyo qoldirgan o'z navbatida katta olim bo'lgan said musayyob va u kishi yog'da tijorat qilar ekan yog' biznesida va o'shani kerak bo'lsa olib qo'yar ekan ya'ni masalan arzonligida olib qo'yib keyin qimmat bo'lganda sotar ekan saraflar qadimdan ana shunday ya'ni tijorat qilib kelishgan hech qanday ayb joyi yo'q so'ngra gohida insonga boshiga keladigan bir falokatlar bor ya'ni masalan haligi har kuni o'tyaptiku desa hamda inson kuni o'taveradi o'lmaydi hech kim qarsa yani, ko'chada yotgan odamni ham kuni o'taveradi lekin odam boshiga bir palokatlar kelishi bor masalan kasal bo'lib qolish bor o'shanda odam pulga muhtoj shuning uchun ham ya'ni inson o'zi harakat qilib zaxira qilib qo'yish kerak yani, deganda bu masalan yusuf alayi ilar o'tdikku buni olloh beradi deb o'tiravermaganlar zaxira qilib qo'yganlar inson o'sha paytda keyin u mol talab qilish uchun hiyla qilishga o'tadi keyin yani, agar topolmasa pul deyapti ya'ni birovni pulini yeydi masalan yoki birovdan bir yordam so'rashga to'g'ri keladi qarabsizki gohida obro'sini gohida dinini xorlab qo'yadi n yani boshiga bir muammo kelganda pul topaman deb so'ngra nafsni o'zi badaniy quvvati bor ya'ni agar odamni qo'lida pul tursa nafs kuchli bo'ladi shuni bilish kerak bu tabiblarda ham shuning uchun ham dori turkumidan bu yaratgan zot inson tabiatiga shuni qo'yib qo'ygan shu hislatni hikmatidan ya'ni nima demoqchilar odamni kasalligiga gohida pul yo'qligi sabab bo'ladi xuddi shunday gohida tuzalishga pul borligi sabab bo'ladi shuning uchun ham tabiblarda insonni haligi qo'lida naqd pul turishligi u davolanish sabablaridan deyiladi chunki inson xotirjam bo'ladi xotirjamlik esa jasadkeyi o'sha kasallikka kurashishligiga yordam beradi qarabsizki odamda ya'ni shuning uchun ham aytilyapti mana doridek bo'ladi u qo'lida bir pul tursa endi bir qavmlar chiqdi zohidlar sufman deganlar o'zlarini ular rohat yo'lini tanlashdi ya'ni haligi qarashsa dinda zuh degan narsa bor ishlamaysan yotasan maza qilib o'shanda oxirat seniki deb va'da qilingan o'shani ular rohatligi uchun tanladilar deyaptida u oxiratni deb emas keyin ular o'zlarini mutavakkil deb iddao qildilar ya'ni tavakkul qilganmiz ollohga biz deb va biz hech mol dunyo ushlamaymiz qo'limizga deb haligi pulni xuddiki bir najosatdek qaraganda ya'ni va biz safarlarga oziqa olmay safar qilamiz degan ekan tavakkul qilamiz deb chunki badanni rizqi keladi deb olishdi bu esa shariatga teskarilik chunki rasululloh salllohu alayhi vassallam molni zoya qilishdan qaytarganlar mana muso alayhissalom hizr bilan hizrni istab safarga chiqqan paytlarida oziqa olib olganlar keyin o'sha oziqani unutib qo'ydilar yo'lda xuddi shunday payg'ambarimiz layhissalom mana hijrat qilib chiqayotganlarida mana abu qizlari nima ro'mollarini yirtib tuguncha qilib ura berdilar oziqa oldilar bo'lmasam olloh zimmasiga olgan safar safarda u rasulullohni hijratlari ham bularni hammasidan kuchligi mana alloh taoloning so'zi vatazadu degan safarga chiqar ekansizlar oziqa olib chiqinglar chunki oziqaning yaxshisi taqvodir degan so'ngra endi bu sufilar kelyaptida dunyoni yomon ko'rishlikni iddao qiladi bular deyapti ular e, nimani yomon ko'rilishligni o'zi tushunmagan ya'ni masalan shariatda qur'on sunnatda dunyo malomat qilingan ko'p to'g'rimi shuning ko'pincha yangi islomga kirgan odamda shu savol paydo bo'ladi nimaga yani, dunyo yomon mumkin emasmi musulmon odamni qo'lida bir pul bo'lishligi deydida aytyaptiki ana shuni o'sha sufilar zohidlar tushunmaydi dunyoni o'zini yomon ko'radi tushunmaydi ular nimani yomon ki'rish kerakligini va shu dunyoni molni ziyoda qilishlikni xirs va ochko'zlik deb o'ylaydi ular aslia esa unday emas dunyo yomon ko'rilishga buyurilmagan shuni bilaylik va o'zi hozir aytadilar dunyoni yomon ko'rayotgan odam yo'q o'zi mana man, man degan avliyo ham dunyoni yaxshi ko'radi hozir buni misollar bilan o'tamiz biz ha unda sizga savol tug'iladi nimasi yomonlangan dunyoni desa sizni oxiratdan chalg'itishi xolos agar sizni oxiratdan chalg'itmasa dunyo toping xohlaganingizcha toping va oxirat yo'liga ishlatsangiz xohlaganingizcha yig'ing ham uni zarari yo'q malomat nima oxiratdan chalg'ib dunyo topish ya'ni chalg'ish degani masalan namozni o'qimaydi ha desa pul topish kerak ro'zasini tutolmaydi ha desa pul topish kerak ayollar gohida masalan hijobda yurishga imkoni yo'q desa ham ha pul topish kerakda endi deydi yoki boshqa tarbiya bermaydi bolasiga masalan desa pul topish kerak chunki ishlayapman deydi bular hammasi oxiratga zararmi ana shunaqa qilib dunyo ko'paytirish qoralangan xolos boshqa uslubda emas uni o'sha zohidman sufiman deganlar noto'g'ri tushunib olgan deyapti umuman olganda ular o'zlaricha ana shunaqa fikrlarni ixtiro qilib olgan unda rohiblik bor ularda o'zi rost bo'lsa ham rohibligi deyapti ya'ni rost bo'lmaydi ham gohida chunki aytamiz o'rni kelganda keyin chiqib yalinib yuradi zohid bo'lsa odam oxirigacha zohid bo'lishi kerakda ya'ni birovdan yalinib keyin so'ramasligi kerak va ularda bahrajat bor bahrajat degani ya'ni o'zini yani ziynatlab odamlarga o'zini ko'z ko'z qilish bo'ladi ko'pincha yani, zohidman deb ular zohidlikni de, ovga to'r qilib olgan ya'ni zohid bo'lib o'tirasan mashidda kelib hamma senga tashlab ketaveradi topgan tupganini ov qilib olgan deyaptida de, de? zohidlikhaligi tegin tomoqlikka keyin ular o'zlariga yetayotgan narsalarda bo'lsa rizqlarni futo deb nomlab olgan ya'ni qara olloh ochyapti bizni rizqimizni biz o'tiribmiz joyimizda kelaveryapti deb nomlab olgan asli endi odamlar bechora bechoraod bir muhtoj ekan deb beraveradida odamlar u futt degani emas misol tarzda aytsak ko'chada bitta kuchuk och yotganini ko'rsangiz ham ha bechora ochiyotib ekan deb uyizga borib bir narsa olib kelib berasizku o'shanga to'g'rimi a kuchuk endi shuni futuxot robboniy deb nomlasa bo'ladimi ya'ni olloh menga qara ochishini barakotlarini deb to'g'ri rizq beryapti lekin bu futot ya'ni olloh fazli marhamatini ochishi deb bo'lmaydida uni odamlar rahmi kelgandan beraveradi u ollohni yaxshi ko'rganiga dalil bo'lmaydi ibn utayba aytgan ekanlar valyadul ulya degan hadisni sharhlab ya'ni rasululloh alayhi vasallam hadisda beruvchi qo'l oluvchi qo'ldan yaxshi deganlar demak bu dalilki boyvachcha odam kambag'al musulmondan yaxshi agar olloh yo'lida ishlatsa pulini degani chunki beruvchi qo'l degani tepadagi qo'l ya'ni oluvchi qo'l past qo'l deganlar undan yaxshi deganlar endi shuni sharlab ibn qutayba aytganlarki bu oliy qo'l degani kim beruvchi qo'l lekin ajablanarlisi shundaki ba'zi sufilar o'sha beruvchi qo'l deganini oluvchi qo'l deb tafsil qilgan ekan beruvchi qo'lni asli beruvchi qo'l oliy qo'l deganini nima oluvchi qo'l deb tafsil qilgan asli yani, unday emas oliy yani, qo'l u beruvchi qo'l ular bo'lsa shuni ham o'zini havoy nafsiga ko'ra tafsir qilyaptida bular o'sha tilamchilikni yaxshi ko'rib olgandan shunaqa deb tarjima qilgan hadisni ya'ni oluvchi qo'l deb tarjima qilgan yuqori qo'l u oluvchi qul bo'lmaydida u va ular buni pastkashliklariga hujjat qilib olgan ammo shariat bo'lsa ularni bu holidan bari ya'ni shariatdan yiroq ularni holi hech qachon shariatda unaqangi tilamchilikda maqtalinmagan ya'ni aksincha qoralangan mana rivoyatlarda keladi ibrohim va lut alayhissalomlarni qo'y echkilaridan shahar torlik qilgandan keyin ajralgan ekanlar endi ikkitasi ham ikkita payg'ambar qarang ibrohim holilulloh deyiladi yani. lut alayhissalom ham katta payg'ambarlardan shu darajada mol qo'yi ko'p bo'lgan ekanki ikkalari avval bir joyda yashagan bo'lganlarda qarindosh bo'lganlar keyin ekallariga shu qo'y mollariga shahar torlik qilib qo'ygan ekan shundan keyin endi ajralmasak bo'lmaydi siz boring uzoqroqda yashang men boring uzoqroqda yashayman deb ekkallari ajralgan ekanlar ekanlari ham shomda yashaganlar lekin uzoqroq uzoqroqda lut alayhissalom masalan hozirgi kundagi haligi izrailni o'lik dengizi borku o'lik dengizi atrofida -de yashaganlar ibrohim alayhissalom bo'lsa narroqda baytul mahdis tomonida yashaganlar orasida uzoqroq joy borda endi uni bu shu -da, yani darajada mol dunyosi ko'p bo'lganligidan bu gap bu yerda keltirilishdan maqsad bu hadis emas aslida rivoyat yani hech qachon ularni payg'ambarligiga ana yani shuncha bir vodiy mol qo'yib yborligi zarar qilmagan ya'ni va xuddi shunday şu shoyb alayhissalom ham puli ko'p odam bo'lganlar muso alayhissalomni qaynotalari keyin qarang u kishini tamalari ya'ni yanada ajni ko'paytirishga undagan muso alayhissalomga ya'ni shuayb alayhissalom muso alayhissalomga qilgan takliflarida asli nechi yil ishlab berasiz deganlar samaniya hijaj sakkiz yil ishlab berasiz deganlar qizimga uylanasiz evaziga nechchi yil sakkiz yil ishlab agarda o'n yil qilib bersangiz o'zingizdan degan davomida mana bu dalilki hozir shuayb alayhissalomdek payg'ambar qarang muso alayhissalomdek payg'ambarni ishlatganda ham iloji boricha ko'proq foydalanib qolishlikni qasd qilgan ekan bu ayb emasmikan demak odam bu dunyoda ko'proq pul topishga harakat qilishligi bu ayb emas ekan mana ikkita payg'ambarni o'rtasidagi hodisa bo'lyapti hozir bu bo. qayota kuyov ya'ni ibn aqil aytgan ekanlar kim men dunyoni yaxshi ko'rmayman desa kazzob degan ekanlar de. rostdanda dunyoni yaxshi ko'rmayman degan odam kazzob chunki baribir ichida odam dunyoni yaxshi ko'radi iloji yo'q u narsani chunki olloh inson haqida o'zi qur'onda aytadi Yani la yani dunya. shadid shunchaki emas inson xayrni ya'ni xayr deganda mol deb tafsir qilingan dunyo dunyoni muhabbatiga shadid degan olloh inson zoti borki shunday hech kimsa men yomon ko'raman dunyoi deyolmaydi kim shunday desa kazo deyapti tilida u hech qachon ka qalbida yomon ko'rmaydi dunyoni hamma yaxshi ko'radi chunki mana bitta misol qarang hozir biz payg'ambarlardan misol keltiryapmiz yaqub alayhissalomdan o'g'li binyominni olib ketamiz deb akalari talab qilgan birinchi to'g'rimi ya'ni boramiz misrda bug'doy tarqatilyapti ekan ukamizni ham olib olaylik kishi boshiga masalan bir qopdan bug'doy berilyapti ekan ukamizni ham olsak yana bir qop qilib olib kelamiz deb odam boshiga berilganda ya'ni ana shunda ukalarini binyominni talab qilganlarida yaqub alayhissalom men sizlarga ishonayman yana degan avval yusufga ishonib sizlarga topshirib nima bo'ldim degan endi qarang akalaridegach ha bir tuya yana yuk olamiz ota nimaga ishonmaysiz degandan keyin olinglar deb qo'yib yuborganlar be oxiri demak hana hozir payg'ambar haqida gapiryapmiz biz ya'ni yaqub alayhissalomde payg'ambar haqida hatto bolasini qarang ko'zi qiymay o'tirandilar yo'q qilib keladiyu deb lekin berib beri ha bir qop tuya olib kelaylik yana bir qop bug'doy olib kelaylik bir tuya bug'doy olib kelaylik deganda berib berlar maqsad bu yerda u kishini ayblash emas aybmasligini tushuntirish ya'ni aybmasligini tushuntirish odam ko'proq pul bo'lishini istashi yot ey sizda odam endi shunday qiladimi deyilmaydi nima qilibdi haloldan odamni puli bo'lsa ya'ni bu ayb emas ya'ni ba'zi ba'zia aytgan ekanlar kim dunyoni yomon ko'rishni iddao qilsa bu meni nazdimda kazzob degan ekanlar to uni sidiqi sobit bo'lmaguncha kazzob deyiladi uni endi qachon sidiqi sobit bo'ladi ya'ni qachon rostdan ham dunyoni yomon ko'radi odam agar majnun bo'lsa degan ekanlar ha demak hech qachon sog' odam dunyoni yomon ko'rmaydi deyaptilar yolg'on bo'ladi qachon aytamiz ey rostdan aytdi mana bu odam rostdan dunyoni yomon ko'rar ekan deymiz agar bu odam jinni bo'lib qolgan bo'lsa deyaptilar qachon jinni bo'lsa ha haligini to'g'ri aytgan ekan dunyoni yomon ko'raman deb chunki rostdan ham jinni ekanda degan ekan sog' odam dunyoni yomon ko'rmaydi ya'ni a bunga bitta dalil bugun qissada ham aytdiku abbos anhu roiahamakilari sahoby u kishga hech kim til tegirishga haqqi yo'q olloh rozi bo'lgan sahobalardan inshaalloh o'sha şey kishi bir vaqtlar badrda u kishidan fidya olingani uchun keyin aytdiku bahrayndan mollar kelganda ki u kishi ko'tar olmaydigan darajada bir qop qilib yelkalariga mollarni ortib tilla kumush dino derhamlarn ko'tarib ketganlar r orqalaridan ajablanib qarab qolganlar hech i̇şte narsa demaganlar demak ayb emas yani shunaqangi darajada inson mol dunyosi ko'p bo'lishligi va işte, shuni ko'paytirishda harakat qilishligi haloldan bo'lsa ayb emas bu Ha, bir qancha sufiylar jamoatidan bo'lgan kishilar borki kasb qilishdan odamlarni nafratlantiradilar ya'ni pul topa unday bunday bu kishi endi bir narsani tushunishimiz kerak yashagan zamonlarda shu suflik kuchlik rivojlangan bo'lgan shuning uchun ham aylantirib o'rgaltirib o'shalarni tepaveradi aylantirib o'rgattirib o'shalardan misol keltiraveradi endi bizni zamonamizda bu sufiylar bo'lmasligi mumkin boshqa boshqa toifadagi odamlar bor masalan dinga amal qilyapman deganda ko'picha mujohidlardan ana shunaqa gaplarni eshitaverasiz ha yuribsizlarmi dunyo topyapman deb dunyoni ketidan quvib deyaveradi ana shu narsa hozir u kishi suflarga aytn aytayotgan bo'lsalar hammasiga demaymiz bugun ham ya'ni ko'pincha mujohidlardan chiqadi ana shunaqa gap bu gapdan ular ogoh bo'lishi kerak gapirmaslik kerak bunaqa gapni ya'ni dunyo ketidan quvib yuribsizlarmi deb chunki kim aytsa ham bu gap yaxshi gap emas ishlatsin olloh yo'lida dunyo topishligini uni zarari yo'q ya'ni hayot hayotda u faqat jihod bilan hayot o'tmaydiku ya'ni va ular dunyo bilan odamlar o'rtasini nafratlantirib tashlashdi holbuki bu ambiyolar va solihlarni ishi dunyo ya'ni dunyoda pul topish dunyo topishlik ular bo'lsa rohat yo'lini tanlaydilar va futohot deb o'tirib oladilar ya'ni zohidman deb haligi ftoot degani olloh ochadi rizqimni o'tiriblad shunaqa deb qorni to'ygandan keyin qarasang sularn ahvolini deyaptilar yoki zohidlarni ahvolini raqsga tushishga o'tishadi ya'ni sakrab qorni to'ygandan keyin bazmi jamshidlar qilib tasbeh aytaylik endi bir deb shunaqangi mayda chuyda rasm rusumlarga o'tishadiku endi taom hazm bo'lgandan keyin yana yeyishadi deyapti rostdanda suflarn bazmi jamshidlarini qarasangiz yeydi sakrayib turib zikr qilyapman deb charchagandan keyin yana o'tirib yeydi yana turib sakraydi zikr qilyapmiz deb qanaqa zohitlik bo'ladi bu deyapti ularga endi agar boy odamga bir pul olishlikka hiyla topilsa unga bir da'vatni vojib qilishadi yo shukur qiling deb yoki istig'for sababini deb ya'ni aytmoqchilarki masalan qaraydi sufilar agar masalan ozroq bir boyvachchadan pul chiqarish kerak bo'lib qolsa deyapti nima qiladi ular taqsir sizni gunohingiz ko'payib ketdi bir haq bermasangiz bo'lmaydi deydi boyvachchaga qarab gohida aytadiki endi shukur qilish uchun deydi falondek ne'mat kelibdi sizga shukur qilish uchun bitta bir bazmni jajb qilmasangiz bo'lmaydi deydi shunaqangi so'ilar bor deyaptida va eng balolarni kattasi bo'lsa deyapti mana shuni keyin ular qurbat deb iddao qiladi holbuki qorni ochb qolgani uchun odamlardan soliq solib pul topyapti endi ibodat deydi uni bular deyapti holbuki ulamolarni ijmosi bor kim raqsni ibodat deb ollohga yoqimli ish deb iddao qilsa kofir bo'ladi degan gapi bu kim raqsni ibodat desa ollohga yaqinlashtiradi desa de, ulamolar kofir degan ijmo qilgan bu narsaga ya'ni haligi so'flarni ishini aytyapti sakrab yuradiyu raqs tushib sochlarini otib har xil ana shu aytilyapti kim ana shunaqa qilishlikni ibodat desa kufr bu degan chunki raqs shaytonni amali shuni bilib olaylik chunki alloh taolo qur'onda degan odamlardan o'zing qodir bo'lganingni ovozing bilan qitiqla degan bu nima degani ovozing bilan qitiqla degani raqs tushayotgan odamga qarasangiz birov qitiqlayotgandek har xil harakatlar qilaveradiyu ana shu shaytondanligiga dalil buni ibodat emas bu shuningdek olloh taolo makka mushuklarini ishi degan makkada o'tirib olib sakrab chapak cholishliklaria degan chapak chalib hushtek chalib sakrashlari bu mushruklarni ibodati bo'lgan musulmonlarni ibodati emas bu endi kim raqs tushsa kofir bo'ladi deyayotganimiz yo'q biz u ular ya'ni tushunmaydi ko'pini tushuntirish kerak ularga a bugungi kunda o'sha mullalarga tegishli gapda bu biladi bu, Bila bu ibodat emas raqs tushish sakrash ana shunga qaramay tushuntirishga qaramasdan agar ibodat desa raqs tushlaydi kofir bo'ladi u agar muboh deganda ham yaxshiroq edi deyapti bu ham o'zi asli muboh emas ya'ni chunki ibodatlar shariat bilan bilinadi u odamga yoqqaniga qarab emas shariatda raqsga amr yo'q unga targ'ib ham yo'q ular aytsaki hop masalan odam ta'sirlanib ketadida nima qilibdi ta'sirlanish desa ho'p rasululloh ta'sirlanmaganlarmi shuni savol berish kerakda sahobalar ta'sirlanmaganmilar ha ta'sirlangan bizdan ham yaxshi ta'sirlangan nimaga raqs tushib yborgan ta'sirlanib demak bu yolg'on yolg'on ta'sir bo'ladi menga ba'zi o'sha sufilardan xabar keldi deydilar ular e, soqolsiz yigitlarni yuzlariga sham yoqar ekanlar ya'ni e, masalan haligi soqol chiqmagan o'spirin yoshdagi yigitchalar bo'ladiyu qiz bolaga o'xshaydi qarasangiz qiz bolaga o'xshaganda ana shu o'n sakkiz yosh qizlarga o'xshab haligi nozik bo'ladi ana shunaqa o'g'illar bo'ladi o'shalarni yuziga sham yoqar ekan degani ya'ni tomosha qiladi o'shalarni yuzlarini chiroq yoqib degani nima nimaga qarar ekan u yigitchalarga desang so'rasang ular so'ragan odamni ustidan kuladi o'zlaricha deydi ani sen bizni shahvat bilan qaraydi deb o'ylayapsan biz shahvat bilan qaraganimiz yo'q nimaga qarayapmiz yigitni yuziga qaraganda ollohni xilqatini ibrat olish uchun qarayapmiz der ekan ollohni hilqati bu qara qanday go'zal yigit ana shundan ibrat olish uchun qarayapmiz deydi deyapti ular endi de nima qaragin payg'ambarimiz salou alayhi vaalamdan holi uh, kuchlimi ularni chunki bir rivoyatda keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelgan mehmonlarni ichida bitta yigit bo'lgan orqalariga o'tkazgan ekanlar yigitni ya'ni oldiga o'tkazmagan ekanlar nimaga chunki davudning fitnasi nazardan da degan ekanlar ular shuning uchun ham deyapti suflar rasululloh da kuchlimi yani maqsad bu yerda rasululloh vasallam o'sha yigitga qaramagan ekanlar orqaga o'tkazib qo'ygan ekanlar demoqchida shu yigitga ko'zim tushmasin deb fitna bo'lmasin shu deb ya'ni ular hol rasululloh lamdan a kuchlimi lekin bu rivoyat aslida zaif bu yerda sahihroq rivoyat keltirsalar yaxshi bo'lardi masalan masalan rasululloh alayhi vasallam haligi fazilni mindirib yurganlar orqalariga chiroyli yigit bo'lgan sahih rivoyatda kelgan bu unda rasululloh unga qarab qo'ymay deb emas nima bo'lganda ham orqaga mindirib yurganlar va o'zi o'sha yosh o'spirin yigitlar bilan o'tirilishdan qaytarilgan yolg'iz qolishdan inson chunki u vaqtda ham o'sha yosh haligi balog'atga yetmagan endi shirin davr bo'lganda u insonga fitna bo'lishi mumkin lekin bir voyat zaif buni omoni yuzasidan aytib qo'yish kerak muallif u yerda qiziq u kishi aslida o'sha mavzular haqida hadis kitob yozgan bitta al mavduat degan hadis kitobi bor lekin shunga qaramay o'zlari ham bir to'qima rivoyat shu keltirdilar bu to'qima gap ya'ni nima to'qima gap bu qissa bo'lgan lekin shu qissani ichida rasululloh alayhi vasallam bolachaga qarab qo'ymay degan joyi to'qima ikkinchidan yana to'qima joyi davudning fitnasi nazardan degan joyi nimasi to'qima buni olloh taolo qur'onda aytganki dovud alayhissalomni olloh imtihon qilgan vazonna davud annama fatanna qur'onda keladi dovud shunda o'yladiki biz uni imtihon qilayotganimizni shu imtihon nima bo'lgan dovud alayhissalomga har xil tafsirlar bor shunda ba'zi tafsir kitoblarda isroiliyotlarda keladi dovud alayhissalom bir xotinni ko'rib qolibdilar cho'milayotgan ekan xotin ko'zlari tushib qolibdi endi shunaqangi chiroyli xotin bo'lgan ekan dovud alayhissalom ko'zlarini tortolmay qolibdilar deydi yap yalang'och cho'milib ekan keyin haligi ayol hijolat bo'lganda nima qilibdi sochi shu oyog'igacha tushadigan bo'lgan ekan sochlarini yozib yuor keyin dovud meni endi yalang'och holda ko'rmasin deb endi sochlari yozilganda undan battar shivoyli bo'lib ketibdi haligi badanni yarmi yopilgan yarmi ochilgan undan battar odamni shahvatini qo'rsatadida unaqa ya'ni keyin dovud alayhissalom nima qilibdilar surishtiribdilar bu kimni xotini bu deb aytishsa eri jihodda yurgan bo'lgan ekan Yani, davud alayhissalom keyin o'sha amirga maktub jo'natibdilar buni birinchi safga qo'yib yubor dushmanlar bilan urushganda birinchi safga qo'yib qo'yiyubor o'lib yani, ketsin deganida de bu shunday yani, de, keyin davud alayhissalom erini o'ldirib yuboriblarda keyin u ayol iddasi chiqqandan keyin uylanib oliilar shunga degan isroiliyotlar bor bu yahudlarni ishi bu ular ana shunaqa payg'ambarlarga nisbatan odobsiz bo'lgan yani. yahudlar to'qigan yani, rivoyatlar bular endi shuni ba'zilar o'sha dovud alayhissalomni qur'onda zikr qilingan imtihoni shu deb yuradi keyin tavba qilib ruku qilib sajda qildi dovud deyilganda tavba qilgan keyin deydi lekin mayli tavba qilgan deb ham aytish mumkin emas bu gapni payg'ambarni haqqiga chunki qanaqa qilib bir yalang'oc ayolni ko'rib qolib endi mayli ko'rib qolish ham ayb emas asi ko'rib qolgan desak ham endi erini yani o'ldirib yuborishchi uni birinchi safga qo'yib jihodda qanaqa qilib payg'ambar haqqiga to'g'ri keladi bu o'zi san'at jihatdan ham aql jihatdan ham umuman olganda zaif to'qima narsa bu davud alayhissalom haqida kelgan gap hozir shuni nazarda tutyapti davudni fitnasi nazardan ya'ni ko'z tushib qolishdan fitnalanadi odam demoqchilar biz muallif maqsadlarini tushunsak bo'ldi bu rivoyatlar zaifligi bizga zarar qilmaydi insof shu aslida muallif maqsadlari nima nazardan fitna bo'ladi degan gapni tushuntirmoqchi shu rostdan bu narsani endi hadis zaifligi bu ma'noni zaifga chiqarmaydi hadis zaif to'g'ri lekin bu ma'no bor nazardan fitna xullas o'sha unaqa qilib haligi bo'ydoqni yuziga sham yoqib qarab ibrat olyapman deyish fitnaga sabab bo'ladi demoqchilarda hayot bunaqangi gap hech qachon to'g'ri emas ya'ni ibrat ibrat olgan narsa qurganmi o'zini ustiga qarangda qancha pokiza halol tabiatlar bor masalan ibrat olsak jonivorlar bor bo'ydoqni yuziga sham yoqib qarab ibrat olyapman deyilmaydida shayton mana shu tizginni tutib olgan ularda keyin o'zi istagan tomonga qarab ularni yetaklagan shuning uchun ham masalan ba'zi o'shanaqangi bir, bir buzuq tabiat odamlardan yosh bolalarni himoyalash kerak va yosh bolalarga shuni tushuntirib qo'yish kerak ya'ni masalan yosh bola o'sha o'n yosh o'n bir yoshida judayam bir agar oppoqqina do'mboqqina bola bo'lsa buzuq tabiat odamlar uni o'sha tegichoqlik qilib buzadi bachaboz deyiladiku shuning uchun ham bunaqa odamlarni endi yoshligimizda o'zimizcha hamma narsani sunnat deb yurardik surma qo'yib olganmiz ko'zimizga surma qo'yish sunnat ekan deb oppoq libos kiyib olganmiz Yani bir joyda yo'lda ketayotsak bir odam chaqirib qoldi xuddi hozir mana shu aytgandek e kela kela deb chaqiryapti tabiiy go'zallikni qara tabiiy go'zallikni qara de deb haligi yuzlarimizdan yani ushlab badanlarimizdan ushlayapti tushunmaganmiz o'n bir yoshlar bo'lganmiz kuz, sunnatni ko'zimizga sur qo'yib olganmiz ana yani shu narsa demak o'shanaqangi buzuq tabiat odamlarda demak uchraydida de. ya'ni ibratni qara ibratni qara ma tabiiy go'zallikni qara de deb yosh bolalarga o'sha suh bilan qaraydi shuning uchun ham uni o'sha yosh bolalarga tushuntirish kerak og'il bola bo'lsa ham qiz bola bo'lsa ham agar qiz bola bo'lsa endi hmm, maqsadlari shu şu, hozir bu kishni bir qavmlar keldi o'zlarini sufi deb nomlaydilar ular o'sha buyuk zotlarga ergashishni iddao qiladilar lekin palonchani molini yeb yuribdilar o'zlari bu yerda muallif maqsadlari o'sha sultonlar bo'lgan ya'ni o'zini zohidman deydida holbuki togutni pulini yeb yuribdi demoqchi bo'lyaptilarda man deydida falonchani molini yeb yuribdi o'zi ya'ni haligi zolim hokimlarni nazarda tutganlar o'shanaqangilarni pulini yeb yuradi bular u pullarni asli qayerdan kelayotganini biladi va ha bizni rizqimizda deb o'zlariga o'zlari tavil topadi deydi yani, masalan qarang bugungi kunda bitta tog'utni oldiga borib uni dasturxonda o'tirsangiz ma'lumki tog'ut oyligidan sizga dasturxon tuzamaydi tog'ut dasturxonni nimadan tuzaydi soliq bilan tuzaydi to'g'rimi ha olib kel deydi bozordan olib keladi hech qachon pul berib kartoshka olib kel pul berib masalan piyoz olib kel unaqa qilib da, dasturxon tuzamaydi tog'utlar butunlay shu moldan davlat molidan qiladi nimani qilsa endi ana shu yerda borib o'tirib işte, shu tog'utni yoki hokimni dasturxonida o'tirgan odam uni yoki sovg'asini olgan odam xalqni pulidan olyaptimi hech qachon hokim cho'ntagidan bermaydi hozir muallif shuni aytyaptilar zohidman deydida de, borib keyin ana qayerdan topilganligi ma'lum bo'lgan pullarni olib yeb yuradi bular deyapti xalqni pulidan u ha bugungi kunda shuning uchun ham man odamlar mana shuni tushunishimiz kerak prezidentni ismini qo'ygani uchun moshina berib yuboryapti qarang mana prezident unga to'g'rimi qayerdan beryapti unga moshinani prezident oyligidan beradimi hech qachon oyligidan bermaydi ha unga bitta buyruq qiladi zavodga bor manga bitta moshina olib borib ber deydi zavod ham hech narsa deyolmaydi yoki banka bitta buyruq qiladi bor deydi managa bitta moshinana ber deydi ho'p u zavoddagi bankdagi odamlar u xalqmi ular ham ular muttaham ular endi hech narsa deyolmaydi olib borib beradi ana shuni olayotgan odam bilishi kerak olmasligi kerak u prezidentni buyrug'i bilan hokimni buyrug'i bilan kelayotgan sovg'a hech qachon u cho'ntagidan kelmaydi u hokimni xalqni pulidan keladi ana shuni aytyaptilarda hozir ukhibu yerda hop qiziq bularni isi şey. yeyayotgan odam qayerdan yeganini parvo qilmasa va shahvatidan tiyilmasa va unda bir o'shanaqa harom harijhni kamaytirishlik bo'lmasa va ularni riboti oshxonadan xoli bo'lmasa qanaqa zuhd bu oshxonadan xoli bo'lmasa riboti degani aslida ribot kalimasi shariatda musulmon davlat chegarasini qurg'ilash degani aslida keyinchalik suflar ana shu ribot degan kalimani machidda aylanib yurishlikka ishlatgan sakrab tasbih sanab ribot degan shuni masjidda aylanib yurish tasbih sanab ana shuni aytyapti ularni riboti u oshxonadan xoli bo'lmaydi deyapti ya'ni majidni aylanibhliqo'riqlab chiqihni kechasi bilan kimg kerak asli asjidni qo'riqlab chiqish kim kerak emas o'shani ribot deb olgan keyin o'shanga qarasa yana oshxonadan hol bo'lmaydi yani kechasi il ovqat pishirib chiqishadi aytamiz bizda ham o'zi ozib yozib bir yilda bir kecha uyg'oq o'tiriladi layatul qadrda o'shanda ham kechasi bilan ovqat pishirib o'tkazadiul qadrda ham oshxonadan xoli bo'lmaydi degani shu ibodat oshxonadan xoli emas va kechasi bilan ular to'xtashmaydi va holbuki qarasang uni topayotgan o'sha yeayotgan narsalari pullari ularni u qayerdan kelayotgani ma'lum yana deyapti yani, harom harshdan boshqadan keladi dair <laughs> hammom mulkul endi bu kishi nimani nazarda tutdilar shu joyda bilmadim allohu alam nazarda tutgan narsalar shu darajada ko'p yeb ichgandan hammom bo'shamaydi demoqchi bo'lyaptilar menimcha hammom aylanib yotdi degani shu va qarasang qo'shiqchilar yana duf cholib qo'shiq ayta yotibdi <laughs> jul bilan jul jul degani haligi qo'ng'iroqcha doiraga osiladiyu jiringlab turadi qisqasi bu kishini maqsadlari bu yerda hozir o'shanaqangi ibodat deganlari ham kechasi bilan maishat qilib o'tkazadi kechani deyaptida aytyaptizku mana bizda ham oshanaqangi e'tiqodlar kirib qolganda laytul qadrda bir yilda bir yozib o'zi yozib o'zi laytul qadr o'tiradi deydi o'shanda ham kechasi bilan bazm jamshid qilib yeb ichib kino ko'rib chiqardik islomiy kino adım. pay'ambarlar hayoti edi boshqa edi degan narsalarni u muhit shuda boshqa narsa yo'qda ham o'zi birov o'rgatmagan ha nima qilishi kerak o'zi bu kechada degan narsani birov o'rgatmagan ham va qarasang uni hamrohi yana shaboba deyapti shaboba degani surnay ya'ni doiraga qo'shib surna hamgan masalan turklarga qarasangiz kinolarda ham hattoki birdan doira cholib raqs tushib qolishadiyu ana shuni aytyaptida so masjidda ham shunaqa qilibyuoradi ular dei va nashidlarda so'do bilan layloni tinmay zikr qilishadi ya'ni haligi johiliyatdagi uh, afsonaviy ayollarda bular layli majnun deydiyu shqa yani va qarasang haligi besoqol yigitchalar sham ko'tarib yuribdi ularni yuziga qarab ibrat olishadi ular demoqchi so'ngra keyin bular kelib dunyoni yomonlaydi yana ko'ryapsizmi aslida dunyoga o'zlari botib yotdi demoqchi dunyo topish yomon deb dunyoni yomonlaydi bizga aytinglar endi kim aslida odamlarni aldayapti ekan boshqa ya'ni dunyo topishi yomon deb lekin undan ham qizig'i deyaptilar ularni shu ahmoqliklari aldashlari ijro bo'layotgan odamlar ulardan da past ular odamlar pas yani aytmoqchilarki ularni gapiga aldanayotgan odamlar undan battar past darajadagi odamlar shularga achinasiz demoqchi shuning uchun bugungi kunda ham aytamizu saoy mullalariga achinmaysiz u o'lib ketmaydimi achingan joyingiz o'shalarga aldanayotgan odamlarga hayron qolasiz shuncha gapdan keyin ham ustoz ustoz domlajon domlajon qilib mana qarasangiz tushunmaydi nima bo'layotganini ana shuni aytyaptida shu ularni firibgarligiga aldanganlar undan battar past odamlar xo'p xullas bu mavzudan maqsad uzun bu gapni oqil odam o'ziga kerakli narsaga harakat qilish kerak bu ayb emas mol dunyo bo'lsin u boshqa bo'lsin unga harakat qilish kerak unaqa nayranglarga aldanmash kerak demoqchi keyingi mavzu bir yuz ikkinchi fasl agar nafslar sof bo'lganda sahiy bo'lganda ollohni hofidan erib ketardi edi insonni nafsi va allohni muhabbatiga g'oyib bo'lib ketardi ya'ni agar inson nafsi pok bo'lsa ollohdan qo'rqqandan nafs eriydi yoki ollohni muhabbatidan eriydi degani qalbi qattiq bo'lmaydi odam agar nafsi toza bo'lsa kimni agar qalbi qattiq bo'lsa bizilsinki u nafs notozaligidan mana shuni aytyaptilar ollohni muhabbati inson qalbini eritishi kerak agar nafs toza bo'lsa Ha, bu nimadan dalil bo'ladi erimasligi qalbni misol tarzda aytsak bir narsaga mana gard yuqdi tasavvur qiling ustiga bir qavat chang yuqdi masalan shuni hozir bir kun ikki kun tursa shundoq olib borib kranga shunday tutsak yuvilib ketadi to'g'rimi idish tavoqlar ham xuddi shunday endi agar shu idish tovoqlarda yuqusi ovqat yuqusi bir oy qolib ketsa nima bo'ladi kranga olib borib shunday tutsak yuvilib ketadimi yo'q haligi poroshoklasak ham yuvilmaydi uni nimadir qilish kerak endi maxsus bir moddalarni olib kelib uvitish kerak bir ikki kun suv tagida qo'vib qo'yish kerak keyin sim bilan ishqalash kerak shundagina toza bo'ladi qalb ham xuddi shunaqa narsa qalb bir idish agar allohni muhabbati ollohdan qo'rqish allohni oyatlari rasul hadislari bir qalbga ta'sir qilmayotgan bo'lsa bilsinki mog'or bosib ketgan qatqat bo'lib sahiy qalb emas u toza qalb emas ya'ni nima qilish kerak desa o'taverish kerak o'sha iymon bilan qur'on bilan sunnat bilan bir kun yumshaydi yuviladi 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 oxiri bir kun toza bo'ladi ya'ni men hajga ketayotganimda deydilar arobiylardan qo'rqish menga shu holat keldi ya'ni avvalgi zamonlarda bugungi zamonlarda masalan yo'lda ketayotganda odam askarlardan militsiyadan xavotirlansa avvalgi zamonlarda qaroqchilardan xavotirlanganda yo'lda qaroqchilar bo'lgan shu yo'lda qaroqchilar menga arobiylar uruishidan qo'rqdim deyaptilar keyin o'sha haybar tomondan yurdik doimiy yo'ldan emas haybar tomondan keyin o'shanda haybar tomonda hayratlanarli bir tog'larni ko'rdim men rostdan ham bugun ham mana makkadan madinaga qarab ketishda ko'rsangiz yo'lda katta katta bir tog'lar ajoyib ajoyib manzaralar borda ya'ni endi endihozirgi zamondaku anchasi yo'qolib ketgan bo'ladi avval zamonlarda tabiat shundayligicha turgan katta katta hayratlanarli tog'lar ajoyib g'aroyib meni lol qoldirgan yo'llarni ko'rdim deydilar shunda xoliq azuga buyukligi meni qalbimda yanada ziyoda bo'ldi tabiatga qarab allohni haybati qalbimga kirdi demoqchilar va menga ana shu yo'llarni eslangan paytimda allohni buyuklash qalbimga kira boshladi uni boshqa vaqtda men topolmasdim deyaptilar ollohni yani, maxluqlariga qarab allohni azamati insonni qalbiga ki kiradi agar qalb toza bo'lsa yani masalan har qanday odam borki mo'jizaviy tabiatni ko'rsa e qoyil deydi to'g'rimi masalan shunday shar shararlik joylar baland baland tog'larni ko'rsa har qanday odam lol qolmay iloji yo'q endi shunday iymon borligi bilan iymon yo'qligi o'rtasida farq shuki iymoni bor qalbi sog'lom odamga ana shu paytda yo qudratingdan deydiani taajjubni ollohga beradi e subhanalloh deydi notoza qalb bo'lsa va deyishdan nariga o'tmaydi bu bo'ldi anshu to'xtaydi vay deydi bo'ldi ana shuni aytyaptilarda men hozir yo'lda ketayotganimda katta tog'lar chiroyli yo'llarni ko'rib ollohni haybati qalbimga ziyoda bo'ldi deyaptilar buni boshqa vaqtda topolmasdim uchun ham olloh buyurgan yuringlar yer yuzida bunday qaranglar degan odam uydan chiqmay o'tiraversa qalbi qotib ketadi ko'rmaydida bunday ollohni mo'jizalarini shunda men nafsimga qichqirdim deydilar ey nafs holingga voy bo'gur qara dengizga qarab ibrat ol dedim qaragin dengizga uning ajoyibotlariga fikr ko'zi bilan qaragin mana bunda sen katta yirik yirik mo'jizalarni ko'rasan yuqorida tog' toshlarda ko'rayotganingdanda katta mo'jizalarni ko'rasan rostdan ham masalan dengizga borsangiz lol qolasiz ollohni qudratiga shuncha suvni laqirlatib alloh taolo o'ynatib sasmay o'tiribdi bonkaga bir hafta suv qo'yib qo'ysangiz sasib haligi kulmay bosib ketadi dengizga qarab odam ajablanadi uni ichida qancha maxluqot yashab yotibdi qizig'i qarang aytyapmiz agar bir paqir suvga bitta sichqon tushib o'lib qolsa ichida bo'lmay ketadi hidiga uni sasib endi dengizni qarang qancha maxluqot yashab qanchasi o'lib yotibdi ichida shuni sasimaydi hech odam ana shunga qarab deyapti dengizlarga qarasang undanda de katta ibrat olasan so'ngra koinotga chiq dengizdan ham tepaga chiq falaklarga qara e, tushib ketib qolibmiz va osmonga ko'taril deyaptilar ya'ni nazaring bilan ko'tarildi o'zing ko'tarilolmaysan ya'ni sen o'shanda samovotlar falaklarga qarab bu dengizlar tog'larni sahroda bir zarradek ik, ekanligini ko'rasan samovatlarga nisbatan ya'ni katta deb beparona deb o'ylagan dengizingiz rostdan ham koinotga miqyosida qarasak sahrodagi bitta qumni zarraside gapda yanada allohga ta'ziming oshadi deyaptilar so'ngra falaklarda izg'i ya'ni nazaring bilan deyaptilar falaklarga chiq arshni atrofida tavof qil nazaring bilan ya'ni endi arshni haligi tasavvur qil demoqchilar Ha. sen keyin jannat do'zaxdagi narsalarda tadabbur qil so'ngra bularni hammasidan chiq ya'ni nazaring bilan va ollohga endi nazar sol qanaqa buyuk zotligini keyin ko'rasan deyaptilar shunda sen olamni mushohada qilasan qodir zotning qabzasida ekanligini unda qudrati biror narsada to'xtamasligini ya'ni shuncha seni taajjublantirgan koinotlar allohni shunday qabzasida bir tarix dondek ekanligini tasavvur qila olasan demoqchilarda mana shu fikr bilan muallif hozir texnologiyalar yo'q zamonda o'sha texnologiyalar bilan bugungi kunda biz hosil qilayotgan tasavvurni bermoqchi bo'lyaptilar ya'ni bugungi kunda mana halgi ollohni qudratini ko'rsatishlik uchun ishlanayotgan roliklar borku qarasangiz masaland yerda yotgan insonni videoga oladida ei inson qara qanchalik kichkina maxluqsan deb bunday koinotga olib chiqadi yer sayyorasidan tashqaridan turib yerga qaraladi keyin e, quyosh sistemasidan turib yerga qaraladi quyosh sistemasidan tashqariga chiqib turib galaktikadan quyosh sistemasiga qarab nazar solinadi galaktikani ustidan ham chiqib turib keyin umuman olganda bizni galaktika koinotni bir zarraligiga nazar solinadi endi ana shuni davom ettir nazaring bilan deyaptida hozira de arshni tasavvur qil uni atrofida aylan deganda xayoling bilan chunki arsh arsh ichida kursi sahroda tashalingan bitta uzuk donasidek deyilgan kursini ichida de osmonlar bo'lsa ana yani shu sahradagi uzukdek deyilgan yani. de de, endi shuncha arshiyu kursisi yetti osmonlari ollohni qavzasida turganligini aytyapti shunday de. ollohni qabzasida o allohni qudrati ostida hech narsa alloh qudratidan chiqib ketaolmaydi bularni ichida endi ollohni qanaqa buyuk zotligini tasavvur qilasizda endi shu joyida qarang olloh qanaqangi katta bir buyuk zot endi kichkinagina zarra fir'avn shu yerda turib ana robbiku ala deganini qarang ko'ryapsizmi ollohni haligi xuddiki bir misol tarzda bunga o'xshatib ham bo'lmaydi aslida bir chumoli kelib insonga qarab baqirayotganiga o'xshatsangiz bo'ladida nima qila oladi chumoli insonga qarab baqirib masalan unga ham o'xshamaydi aslida misol tarzda aytyapmiz ya'ni olloh bilan haligi o'chakishgan odamni misoli so'ngra sen o'zingga qara ey nafs sen o'zingni bidoya va nihoyangni qara ya'ni qayerdan keldingu qayerga ketasan sen o'zi bidoyangdan oldingi holatingni tafakkur qil masalan hozir o'ttizga kirayotgan bo'lsak o'ttiz yil avval nutf edik biz to'g'rimi a ha, undan ham bir yarim yil bir yil avvalga qarasak yo'q edik o'zi nut ham emas edik undan avvalam masalan biz yerdagi element edik masalan haligi o'simliklar boshqa hayvonlar undan ozuqa yani. oladigan undan oldi yani, tuproq edik qaragin yo'q yo'q joydan kelding yo'q joyga qarab ketasan yana ana shuni qaragin valaysa illal adam qaragindeyaptilar yo'qlikdan kelgansan bosh yo'q seni boshing sen, yo'q va fima bala endi bila chirigandan keyingi yani, holating xuddi shunday yo'q bo'lib ketasan yana yo'q joydan kelding yo'qlikka qarab ketasan yani, tuproqdan boshqa narsa emassan deyapti qanday qilib endi bu borliqqa sen xotirjam bo'lib qolasan kim ana shu fikr ko'zi bilan boshlanish va nihoyasiga qarasa bunaqa odam xotirjam bo'lmaydi deyaptilar dunyoga qanday qilib qalb egalari ana shu buyuk zotdan endi ilohdan ollohdan g'ofil qoladi ana shunaqa qilib tafakkur qilsa odamlar tafakkur qilmay qo'yishlikdan g'ofil qolyapti shuning uchun ham aytyapmizu bugungi kunda qancha xarajat ketsa ketsin kerak bo'lsa odamlarni yollash kerak shu sohaga ana shunaqangi ollohni qudratini his qildiradigan hujjatlik filmlarni ishlab chiqish kerak va uni ishlab chiqqanlar bor o'zi mana haligi nimalar borku hujjatlik filmlar shuni faqat dinga bog'lab berish kerak bor o'zi masalan haligi национал geografiya deydimi ana shunaqangi ko'rsatuvlar borku ana shu narsalarni faqat nima qilib berish kerak dinga bog'lab berish kerak ular dinga bog'lamaydi kofirlar ishlaydi shunaqa hujjat filmlar lekin dinga bog'lamaydi a endi qara ollohni qudratiga demaydi musulmonlar shuian oyat hadis bilan dinga bog'lab berishlik kerak agarda nafslar qisqasi sahih bo'lganda yani sof bo'lganda havoyi nafs masligidan uyg'oq bo'lganda nafslar ollohni xavfidan ular eriydi yuqoridagidek qalbi qattiq bo'lmasdi allohni muhabbatida g'oyib bo'lib ketardi ya'ni yerib ketardi lekin his g'olib bo'lib ketgan odamlarga hozirgi zamonda xususan odamlar moddiy bo'lib ketgan hamma narsani haligi faqatgina shu modda bilan o'lchaydi mana sen qara bitta tog'ni ko'rsa mo'min odam xoliqni qudrati unda buyukligi his kelar ekan ziyraklik ana yani shu narsa agarda ziyrak odam mana yani shu ma'nolarni tafakkur qilsa bu narsalar ma'nolari ollohni qudrati u tog'ning dalilidanda katta dalolat qilardi da allohni qudratiga ya'ni aytmoqchilarki agar dunyoga ollohga dalolat qilish ko'zi bilan nazar solganingda hamma narsa allohni buyukligiga senga dalolat bo'lardi shuning uchun ham olloh qanday <imdansız> bir pok zotki haloyiqlarning aksarini o'zlari hollaridan nima uchun yaratilganliklaridan hollari bilan mashg'ul qilib qo'ygan nima degani bu odamlar nima uchun yaratilinganidan yaratilingani bilan mashg'ul bo'lib qolgan u yaxshilab chuqur o'ylab tushunish kerak bu gapni kerakli gap nima yani, uchun yaratilinganidan yaratilgani bilan mashg'ul bo'lib qolgan yani, odamlar hozir yaratilgani bilan mashg'ul degan degani yeyish kerak ichish kerak to'g'rimi bu nimaga dalil yaratilganligiga dalil yeyish kerak ichish kerak uylanish kerak va hokazo ho'p sen yaratilganing bilan mashg'ulsan hozir nima uchun yaratilgansan ana o'shandan odamlar g'ofil qolib ketgan deyapti olloh qanday pok zotga odamlarni shunday qilib qo'ygan ya'ni bu o'zidan uzoqlarni shunday qilib qo'yadida olloh allohga yaqinlashishni istasa odam alloh unday qilmaydi balki nima uchun yaratilganligiga ge qaraydigan qilib ge qo'yadi alloh Allah. taolo e, bu tabiatga maxluqotlarga nazar solishlik bilan bo'ladi xullas bu bobdan maqsad insonni ana shunday nafsi uyg'oq bo'lsa nafsi sahih bo'lsa e, albatta allohni xavfidan muhabbatidan nafs erishligi kerak edi shu shuyeda to'xtaymiz keyingi fasl sabr vojibligi musibat vaqtida garchi duo qilib undan qutulishga imkon bo'lsa ham lekin sabr degan narsani allohga ko'rsatish kerakligi haqida allohu alam